Assalomu alaykum YouTube ahli. Biz mana shtukaturkani tugatib bo'ldik. Pravilada qirib devorni tekkizib hosil qilib oldik. Endi shuni zatirka qilishimiz kerak. Hozir zatirka qilish jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz. Mana zatirkani loyi suyultirildi, suv qo'shildi. Bunga oddiy suv qo'shasiz rastvorga. Mana endi buni bunaqa g'alvirdan o'tkazamiz, elaydan. Bu elangandan keyin atxotlari chiqib qoladi, tashlab yuboramiz atxotini. Ketmon rastvor solinadi qo'yig'idan. Uch ketmon ekan. Mana suv quyiladi kerakli miqdorda. Shu tarzda davom etaveradi mana. Hozir mana 2 chelak tayyorlandi zatirkaga rastvor. Buni hozir zatirka qilish jarayonlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Izvestka voy nima deydi buni? Chiqilib rastvor shuvoq o'zbekcha nomi. Ohay chuvoq. Buni tarkibi ohay bilan qum. Thank you.